2017-ci 2022-ci illər mobaynədə 3820 kilometr uzunlikdəki elektr uzatış tarmaqları tortildi və 1388 dona transformator punktları rekonstruksiya və modernizasiya qılındı. Nəticədə 260 mindən ziyad əhali xanadanlarının elektr təminatı yaxşılandı. Şundan 2022-ci ildə vilayətdə 416,5 kilometr uzunlikdə elektr tarmaqları tortildi və 97 dona transformator punktları o'rnatildi. Nəticədə 26 mindən ziyad əhali xanadanları hamda 500'dan ortiq tadbirkorlik subyektlari va ijtimoiy soha obyektlarini elektr energiyasi mustahkamligi oshirildi. 2023-yilda viloyatdagi 799 kilometr elektr tarmoqlari va 205 dona transformator punktlarini bosqichma-bosqich yangilash hamda rekonstruksiya va modernizatsiya qilish rejalashtirilgan. Mahallamizga bir dona transformatorning o'rnatilishi so'nggi yillardagi katta muammoimizga yechim topdi deydi Dehqonobod mahalla fuqarolari yig'ini aholisi. Qo'rg'ontepa tumanida elektr energiyasini yaxshilash borasida bir qancha ishlar olib borilmoqda. Dehqonobod mahallasiga jami 29 dona yangi temirbeton tayanchlar o'rnatilib, 1.1 kilometr havo tarmog'i tortildi. Transformator punkti o'rnatildi. Aholida elektr energiyaning kuchlanishi pasayib ketganligi, 220 berilayotgan elektr energiya toki oxirgi xonadonga 160-150 yetib kelayotganligini ko'proq shuni asos qilib murojaat qilishardi. Shu ko'chamiz tarmoqlari butunlay yangitdan yangilandi. Hozirgi kunda aholi bundan minnatdor, xursand. Bu kabi ishlar Uchqun, Yangibo'ston, Qirlik mahallalarida ham olib borilmoqda. Yorboshi mahallasining ham asosiy muammosi elektr energiyasi bo'lib, chekka hudud bo'lganligi sababli aholi bir maromda elektr energiyasidan foydalana olmagan. Kunlik zaruriy ehtiyojimizda qiynalishimizdan ham qish kunlari bolalarimizning dars tayyorlashlariga imkon bo'lmasdi deydi mahallada yashovchi Qimmatxon Tojiboyeva. Mahallaga 106 dona temir beton tayanch ustunlari o'rnatildi. Yangi talabalardan hamma xursand. Mahalla hamma xursand. Eng avvalo svetimiz nima bo'lganidan, mana ko'chalarimiz o'nglanganidan, grantlar tushganidan hamma xursand. Tumandagi Namniqol mahalla fuqarolar yig'inida ham obod qishloq dasturi asosida mutaxassislar ish olib borishmoqda. Temir beton tayanch ustunlari o'rnatildi. Havo tarmog'i tortildi. Yangibo'ston HFMizda 31 dona temir beton tayanch o'rnatilgan. 300 metr 10 kilovolt tarmog'imiz, 160 kilovolt amperlik bitta transformator 975 metr sip kabel tarmog'i tortilgan. Hozirda qurilish ta'minlash ishlari olib borilmoqda. Qaror ijrosi orqali aholining uzoq yillik muammolari hal etilmoqda. Natijada ularning turmush sharoiti yaxshilanmoqda. Bu ham bo'lsa, inson qadr-qimmatiga, manfaatlariga bo'lgan e'tibor mahsulidir. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.